Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari hamda kanalimiz a'zolari. Bugungi sanamiz 24-mart. Mana Begomız bilan Kaliforniya qizil cho'lchangi biznesi bilan shug'ullanamiz, daromad qilamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Koson tumani. Bugungi videomiz mana bu joylarni bir qator ko'rsatyapman. Ancha ishlar bilan bo'lib, tashvishlar bilan bo'lib video qilolmadik. Ba'zi bir sabablarga ko'ra mana endi, Xudo xohlasa, videolarimiz qo'yib boramiz. Mana shu qilinayotgan ishlarni to'liq kunligini kunlik imkon qadar qilinishi kerak bo'lgan или qilingandan keyingi ishlarni ko'rsatmoqchiman. Mana bu balandlikdagi bo'lgan go'ngni nurini. Mana bu joyga yoyamiz, bu yoqqa ham keyin chuvalchang tashlaymiz. Mana shunaqa joylar. Shu, Xudo xohlasa, sekin sekin tartibga olamiz hamma joyda. O'sha joy to'liq begona qilishni harakatidamiz. Kaliforniya qizil chuvalchangi biznesiga qiziqqanlar, telefon nomerlar qo'yamiz, aloqaga chiqasizlar. Kerakli bo'lgan hamma ma'lumotlar, maslahatlarni beramiz.